Assalomu alaykum aziz o'quvchilar, qadrli ustozlar. Nostandart masallar ruknidagi 38-chi video darsimiz boshlaymiz. Mana quyidagi xosmas tenglamani ko'ramiz. Mana bu yerda ikkita o'zgaruvchi qatnashyapti, e'tibor beringlar. Mana shu tenglamani ichishimiz kerak. Birinchi bizga keladigan fikr, demak, ko'pincha bunaqa misollarda uchraydigani, to'la kvadratga olib kelib asosiy keyin nolga tenglash yoki qiymatlar sohasi yordamida topiladi. Endi buni to'la kvadratga olib keladigan bo'lsak, e'tibor beringlar, mana bu x kvadrat plus 2xy plus y kvadrat deb qoldirib, bu bitta to'la kvadratga keladi. Y kvadrat minus 14y plus 49 deb yozadigan bo'lsak, minus 10x holat demak formulaga to'g'ri kelmay qoladi. Agar shunaqa bo'ladigan bo'lsa, u holda quyidagi prinsipdan foydalanamiz. Ya'ni o'zgaruvchilardan bittasini o'zgaruvchi deb qoldiramiz. Ikkinchi o'zgaruvchini esa ma'lum son deb qaraymiz. Keling, buni x ga nisbatan kvadrat tenglama sifatida yechaylik. Bu holda x kvadrat, demak, mana bu 2xy - 10x. Mana bu qismini ozod had deb qaraymiz. Bu holda x kvadrat plus 2y - 10 ko'paytirilgan x plus 2y kvadrat minus 14y plus 29 teng 0. Endi diskriminant topamiz. Diskriminant 2y minus 10 ning kvadrati minus 4 ko'paytirilgan 2y kvadrat minus 14y plus 29 teng. Demek 4y kvadrat minus 40y plus 100 bo'ladi. Bu endi minus 8y kvadrat plus 56y minus 116 teng. Soddalashtirishda davom etamiz. Minus 4y kvadrat. Demek mana bu plus 16y. Mana bu minus 16. Yoki bu yerda minus 4 qavsdan tashqariga chiqaradigan bo'lsak, y kvadrat minus 4y plus 4. Yoki minus 4y minus 2 ni qavs kvadrati. Endi haqiqiy yildizga ega bo'lishi uchun, demak, mana bu diskriminant hozir katta yoki teng 0 bo'lishi kerak. Haqiqiy yildizga ega bo'lishi uchun e'tibor beramiz. Minus 4 u tomonga bo'lish qilib o'tkazadigan bo'lsak, y minus 2 ni qavs kvadrati kichik yoki teng 0. Demak 0 dan kichik bo'lmaydi, teng bo'ladigan qismi y teng 2 da bajariladi. Va demak y ni o'rniga 2 ni qo'yib x ni qiymatini hozir topamiz. Demak mana bu yerdan y 2 bo'ladigan bo'lsa, mana bu 0 ga teng bo'lib ketadi. E'tibor beringlar. Plusligida ham minusligida ham 0 bo'ladi. Bu holda x ni bitta qiymat hosil bo'ladi. 2 ni qo'yadigan bo'lsak, demak 10 dan 4 ayiradigan bo'lsak 6, 2 ga bo'ladigan bo'lsak 3. Demak tenglama x teng 3 hamda y teng 2 da berilgan tenglama yagona natural yoki butun yechimga ega bo'ldi. E'tiboringiz uchun rahmat, salomat bo'linglar.